Agar siz uyingizni remont qilayotgan bo'lsangiz, men sizga Chinozda eng katta assortimentga ega bo'lgan do'kon haqida ma'lumot beraman. Sizning uyingizga zamonaviy go'zallik baxsh etuvchi mahsulotlar faqat bizda. PVC panellar, nafislik va mustahkamlik uyg'unligi. Namlikka chidamli, oson tozalanadigan, uzoq yillar o'z holatini yo'qotmaydigan PVC panellarimiz bilan har qanday xonangizga zamonaviy ko'rinish bag'ishlang. Dizaynlarimiz turli xil, klassikdan tortib eng so'nggi trendlargacha. High-tech, klassika va neoklassika qandillar har bir nurda did va jilo. Uyingizni yorug'lik bilan bezang. High-tech qandillar minimalizm va innovatsiya ixlosmandlari uchun. Klassika abadiy nafislik va zebo naqshlar uyg'unligi. Neoklassika zamonaviy va klassik go'zallikning mukammal uyg'unligi. Полумоющий va супермоющий обой lar devorlaringiz uchun chinakamiga g'amxo'rlik. Полумоющий обой lar kundalik tozalashga qulay, chiroyli, mustahkam material. Супермоющий обой lar yuqori darajadagi namlik va ifloslikka chidamlilik. Har doim yangidek saqlasangiz bo'ladi. Samarali va oson самоклеющий обой lar. Hech qanday yelim kerak emas. Orqasidagi yopishqoq qatlam orqali devorga yopishtirish juda ham oson, tez, qulay va zamonaviy hisoblanadi. Go'zallikni qadrlovchilar uchun mukammal tanlov, sifat, uslub va qulaylik bir joyda. U ham bo'lsa Теплый дом da. Do'kondagi assortimentni ko'rdinglar. Assortiment bomba. Uyingizga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, любой ni topsanglar bo'ladi. Eng asosiysi, eng оптом narxda, eng arzon narxda. Chinozni aylanib o'rgilib ko'ring. Bunaqa arzon narxda 100% topa olmaysiz.